Yuqori daromadli va aynan qilishga arziydigan nisha qidirib yurganlar uchun zo'r bitta variant bor. So'nggi paytlarda ko'plab nishalarni sizlarga taqdim etyapman va ularni 90% qilishga arziydi va eng asosiysi daromadi yuqori. Bugun ham shunaqa nishalardan birini sizlarga ko'rsatib tahlilini qilib beraman va bunaqa kontentni qanaqa usulda tayyorlanishini to'liq darsligini qayerdan olishni ham aytib o'taman. Demak, bu sun'iy intellekt orqali tayyorlangan personaj va uning videolari. Videolar nima haqida ekanligini hozir tushuntiraman. Mana diabet haqida yoki umuman sog'lik haqida bu yerda gapirilyapti. Nima degani bu? Tibbiy yordam, tibbiy ma'lumotlar sun'iy intellekt orqali yengil hajmda odamlarga yetkazilyapti. Masalan, mana bu dorini ich, mana bu qo'lni qil deyilmayapti. Mana bu tabiiy harakatlarni qiling. Masalan, qariyalarga kun bo'yi harakatchan bo'ling, bitta joyda o'tirib qolmang degan maslahatlarni beradi. Qisqasi shunaqa usulda kanal yuritiladi va kanal ochilganiga hali 2 hafta ham bo'lganicha yo'q. Boshida prosmotrlar bo'lmay, so'nggi haftalarda prosmotrlar o'tib borgan. Sizlar ham bemalol shunaqa kontent qilishinglar mumkin. Xo'p, yana bir shunga o'xshagan, ya'ni tayyorlanishi birga bir deyarli shunaqa kontent bor edi, hozir ko'rsataman. Tayyorlanish uslubi bir xil. Mana bu narsani men ko'rsatib o'tdim sizlarga. Daromad вообще zo'r bu yerda. Prosmotrlarni ham ko'rishinglar mumkin. RPM yuqori. RPM xo'p, hisoblaydigan bo'lsak 5-6 dollardan 20 dollargacha boradi. Xullas qariyalar kontenti bo'lganiga pul katta bu yerda. Xohlasanglar daromadini ham ko'rsatib berishim mumkin. Daromadi yuqori, chunki nega aytayapman bu narsani? Avval ko'rsatib sizlarga sinab bergandim. 11 dona video bilan qaranglar qancha prosmotr yig'ib tashlagan. Qisqa shunaqa, agarda xuddi shunaqa kontentlar bo'yicha shug'ullanmoqchi bo'lsanglar, sizlarga yaxshi taklifim bor. Men buni hozirgina darsligini to'liq holda chiqardim. Ya'ni shunaqa kontentlarni qanaqa qilishi to'liq versiyasini chiqarib bo'ldim o'rtoqlar. Mana misol sifatida ham ko'rsataman. Mana o'zim tayyorlab I still cry at night. A safe life. A life that pleased others, but living with unspoken feelings people before you lose them. Shu videoni men o'zim tayyorladim noldan boshlab, ya'ni bu nishani men to'liq holda odamlarga darsligini tayyorlab, ommaga tayyor holatda hozir yuklab bo'ldim. Lekin agar shu nishada rostdan ham ishlamoqchi bo'lsanglar, tekin emas, yopiq kanalimizga pulli versiyasi chiqqan. Pulini to'laysizlar, o'zim shu nishada sizlarga kanal ochib beraman, darslik bilan ta'minlayman va doimiy daromadga chiqquninglarcha yordam berib turaman. Qisqasi, kerak bo'lsa albatta aloqaga chiqinglar. Telegram kanalimiz manzili описаниеda yoki kommentariyada bo'ladi, yoki umuman YouTube xizmatlari kanalimizga Telegramdan o'tib turib ko'rsanglar ham bo'ladi. Masalan, 270 ming so'mga aynan shu nishada men to'liq kanal ochib beraman va darsligini ham beraman sizlarga. Tushunarli? Xo'p, va VIP xizmatimiz bor. Bu yerda ham butun boshli YouTube'dagi faoliyatingizni kafolatlab qo'yadigan xizmatlarni ham topishingiz mumkin. Qisqasi shunaqa, Telegram kanalimizning havolasi boya aytganimdek описаниеda bo'ladi yoki Telegramga o'tib YouTube markazi deb qidiruv beringlar. Bunaqa kontentlarni tayyorlanishiga 4 ta sun'iy intellekt ishlatilinadi. Ulardan biri LM Labs, ya'ni ovozlashtirish uchun, rasm tayyorlash uchun Nano Banana va animatsiya qilish uchun Hagen. Eng asosiysi ChatGPT ssenariy yozib beradi. Ssenariyni esa o'zingiz qayta tahrirlaysiz va uni insoniy ko'rinishga keltirasiz. Bilasizlar, ChatGPT to'g'ridan to'g'ri zerikarli va unchalik odamlarga yoqmaydigan ssenariy yozib qo'yishi turgan gap. Shuning uchun buni batafsil tushuntirdim. O'zi ham deyarli 30 daqiqaga yaqin kontent bo'ldi, ya'ni darslik bo'ldi. Mabodo kerak bo'lsa o'tib xuddi shu nishani darsligini sotib olib ijodni boshlashinglar mumkin. To'liqroq ma'lumot olish uchun albatta Telegram kanalimizga o'tinglar, batafsil tanishinglar. Shu joyda sizlar bilan xayrlashamiz o'rtoqlar. Omad, charchamanglar. Bu videoning maqsadi ham shu edi. Agar hammaga e'lon shunaqa zo'r nishalarda ishlamoqchi bo'lsanglar, endi o'zbek tilida ham bularning darsligi chiqdi. Hammaga rahmat o'rtoqlar. Vaqt ajratganinglar uchun rahmat.